Necha yoshdasiz? Hozir bir kam yetdi. Bir kam yetimishda. Necha yoshdasiz? 65 ga. 65 yoshingizda hasharga keldingiz. Alloh rozi bo'lsin. Mahallamizdagi katta jome masjidni imomini otalari. Bu ehson qilgan akani moli davlatini shu ko'mircha tillar bilan Alloh to'ldirib qo'ysin. Til ojizda men aytaman, men kecha aytdim, 1 soat duo qilib erta bilan tur. Oxiratdan umidi o'ta katta odam qilmasa buni mesela maqtanishga deyin desam, men odam ko'rmaganman. To'g'rimi? 350 million ha, hoji buva? Himmat juda katta himmat. Himmatdan bu. Alloh rozi bo'lsin. Shundan qo'yib men aytaman, men doim aytaman. Hali qurbonlik qilganda ham aytdim. Bu odamlarni Allohning o'zi tanlab oldi. Tanlab olgan, to'g'ri. Puli ko'pdir, qilmaydigan ko'p. Endi YouTube'da juda kattasini shu homiyimiz olib ketdi. O'zingiz bilasiz, pul topish qanchalik qiyinligini. 350 millionga bergan odam Alloh rozi olsun. Odam ekan deyman. Biz ham havas qilamiz insonlar. Biz faqatgina Allohdan so'raymiz, o'sha odamning nima niyat maqsadi bo'lsa, Alloh yetkazsin. 350 million aytmoq oson holat aka. 3 ta mashinani puli bor, to'g'rimi? Alloh rozi bo'lsin. Bu odamning ismi Dilshod aka, taksi Andijon bilan Baliqchiga qatnaysiz, ha? Shundaymi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz akaxon? Qaydansiz? Qayerdan keldingiz? Men Baliqchidan. Baliqchidan qayerdansiz? Eskiyetirdansiz. Bu yil xabaringiz bor, har yilgidan odam ko'p ekan. Mana shu ko'mirni bitta odam olib beradi, 350 millionlar atrofida. Shu odam haqida, muhasharchilar haqida bir ikki ozim gapirib bering mana kuzatuvchilarga. Rahmat, shunchalik bir bolalarni o'ylab nima qildi, biz ham hasharga keldik. Shu ehson qilganlarda ish qilib Xudoyim nimaiki yaxshi niyatlari bo'lsa bersin, bolalariga boshqasin. Qayerdan keldingiz? Namangan Norindan. Yana Norindan. Norinliklar bayda ham chempion, ey. Norin to'dasidamiz. Hamma norinliklarga katta rahmat. Shunday farzandlarni tarbiya qilganlaringga. To'g'risi hamda. Alloh rozi bo'lsin sizlardan ham Aka, xizmatlaringiz. masjidda o'tgan yilgidan ham hasharchilar bu yil rosa ko'p, chunki o'tgan yil kelib qalb rohatlanganda bo'ladi. O'shuning uchun hasharchilar haqida fikringiz, bir xabaringiz bormi? Ko'mirda bitta akam olib beradi. Shu odam haqida ham bir nimadir fikrlaringiz bo'lsa. Assalomu alaykum hammaga. Endi hasharchilar haqida sizlarga fikrimni aytadigan bo'lsam, xudo xolasa hammasi shu Allohning roziligini topaman deb kelgan odamlar, hammasi o'zimizga o'xshab. Shu Rasululloh haq va'dasiga ishonib ish qilinyapti hozir bu yerda. Albatta. Endi YouTube'da juda kattasini shu homiyimiz olib ketdi, xudo xolasa. Biz ham shu umiddamiz inshaalloh. Shular qatori biz ham inshaalloh jannatlariga yetishib qolsak, Alloh taoloning diydorini ko'rib qolsak deb aytadi. Shu hammalardan Alloh rozi bo'lsin xizmatlaridan. Bu yil o'tganligidan ham ko'ra ko'proqligi sababi xudo xolasa Allohni taniydigan odam ko'payyapti yildan yilga. Xudo xolasa hammalardan o'zi rozi bo'lsin, qalbi bevosita bog'lansin Alloh taologa. Kelasi yillarga inshaalloh bundan ham ko'proq bo'lib, kelib xizmatda bo'lish hammamizga nasib qilaversin. Qora aka, sizga ham rahmat. Kuch-quvvat bersin Xudoyim, mayli. Bo'ston o'zimizning aytaq Bo'stondan. Salomat bo'ling aka. Mana shu ko'mirni olib bergan odamni nima orzulari bor ekan? Masalan, endi katta orzulari bor. Qarang, 350 millionga yetim bolalarga ko'mir olib berishlik bu aytmoqqa oson, lekin mana o'z tushundingiz-a? Bunday qilib aytganda 3 ta mashinani pulida bu. To'g'rimi? Qanaqa odam ekan? Yetimlarni g'amini yeydigan inson. Xudoyim ishlarni rivojini bersin. Ilohim, ilohim. Necha yoshdasiz? 65 ga. 65 yoshingizda hasharga keldingiz. Alloh rozi bo'lsin. Bu ehson qilgan akamiz qanaqa orzu niyatlari bor ekan? Endi Alloh yetkazsin. Nima deb o'ylaysiz? Chunki oson emas-da buncha.
To'g'rimi? 350 million ha, hoji buva? Himmat juda katta himmat. Himmatdan bu. Alloh rozi bo'lsin. Nimani tilardingiz o'sha odamga? Qanday siz mana nuroniy sifatida? Farzandlarni Alloh razı bo'lsin. Bundan ham ziyoda qilsin. Ilohim. Umrlarini uzoq qilsin. Ikki dunyo saodatiga musharraf qilsin. Allohga o'ziga muhtoj qo'ymasin. Amin, amin. Mol dunyosini bundan ham seroq qilib, Alloh berardan qo'ymasin. Amin. Aytganingiz kelsin. Hoji buva ishdan qo'ydim uzr. Bu odam usta. O'tgan yil ham aytganmiz, laqabi epchil. Oldingizda aytsam g'iybat bo'lmaydi. Bayli bemalol, Xudoga shukr. Laqabi epchil bo'lganligi uchun. Aka, hazil huzilu mana o'zingiz bilasiz, pul topish qanchalik qiyinligini. 350 millionga bergan odam Alloh razı olsun. Odam ekan deyman. Biz ham havas qilamiz insonlarga. Shuni aytaman-da. Shunchalik Alloh ularga beryaptiki, bundan ham ko'proq berishga Alloh nasib qilsin o'sha insonlar. Biz ham shu kunlarga nasib qilsin. Hozircha qo'limizda kelsa mehnatimizni qilyapmiz. Ilohim biz ham Xudodan tilaymiz shu darajaga yetishga. Bu odam oxiratiga ish qilib qo'ydi-yu. Xudo xolasa. Charmamang. Hormanglar endi, Xudo kuch-quvvat bersin. Bu odam kimligini sizlarga aytadigan bo'lsam, ismi Shuhratjon aka. Mahallamizdagi katta jome masjidda imomini otalari. Bir gap borda, bir odam olim bo'lsa, qori bo'lsa, mehnati bilan bo'lmaydi deydi. Otalari ish qilib ketgan bo'ladi, keyin haligi bola meva bo'lib ko'rinadi deydi. Alloh rozi bo'lsin, siz shunaqa ishlarda yurar ekansiz, bolalaringiz hammasi olim qori bo'ladi xudo. Bu odam haqida, hasharchilar haqida bir ikki og'zim gapirib berasiz aka. Parvardigor hammalaridan ham Parvardigor Alloh o'zi rozi bo'lsin. Ilohim. Mana shunaqa sizlar ham avvalo ko'ngillar sultoni jamoasi ilohiy lavanda mana shunaqa savob ulug' savob ishlarda charchamanglar. Endi nima deyman, bu kelganlarga ham hammalariga rahmat. Ilohiy lavanda mana shunaqa savob ulug' savob ishlarda bardavom bo'lsin. Albatta. Rahmat. Bu ko'mirda bergan odam qanaqa odam ekan deyman-da. Bu Parvardigor bu endi bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bir yaqin do'stlaridan deyman. Ilohim. Rahmat. Har yil olib beradi, xabaringiz bor qarang. Oson emas bu. Aytishga oson xolos lekin. 350 million pul bugungi kunda 3 ta mashinani pulida. To'g'ri, rahmat. Ilohiy lavanda shunaqa savobli ishlarda bu akani ham tadbir samir qanaqadir bir ishda bo'lsa, yana ham ishni rivojini bersin. Mana shunaqa ulug' savobli ishlarda yana charchamasin, bardavom bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Yonidag'lar ham unda savobli ishlarda charchamay, do'stlari ko'payib, mana shunaqa insonlar ko'paysin yurtimizda. Rahmat, rahmat. Siz duo qilib turing, siz duoingiz ijobat bo'ladi. Yaxshimisiz? Nechaga kirdingiz, Hoji bobo? Nechaga? 60 ga bor. 60 ga bordingizmi? Qayerdan keldingiz? Norindanman demang. Norindanmi? Albatta Norin. Aytaman men. Sizni YouTube'dagi kanallaringizni axtarib ko'rdim, agar bo'lsa men chiroyli she'rlar yozib, chiroyli nima qilib qo'yaman degan niyat bor. Alloh razı olsun. She'ringizni ota haqida bo'lsa olib chiqamiz. Ehson qilgan insonlar haqida bo'lsa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Ehson qilgan haqida ham she'r yozsangiz, albatta o'qib chiqamiz. Qarang, mana shu ko'mirni bitta odam ehson qiladi-da. 350 million bu oson emas, aytmoqqa oson xolos. U qanaqa odam ekan? Mana siz shoirlikdan xabaringiz bor ekan. Uni qanaqa umidi bor ekan? Nima niyatlari bor ekan? Qarang. Endi biz faqatgina Allohdan so'raymiz, o'sha odamning nima niyat maqsadi bo'lsa, Alloh yetkazsin. Avvalo. Biz doim shu namozlarimizda duo qilyapmiz, shu ehson qilgan insonlarni nimaiki tilak maqsadlari bo'lsa, Alloh shunga yetkazsa, bizni o'sha qizlarimizni, qiz farzandlarimizni, ikkita kichkina go'daklarni qilayotgan, ehson qilayotgan insonlarga faqat biz Alloh razı olsun. Siz yetim bolalarni otasizmi, hashara keldingiz. Malades, malades. Qarangda, hozir bu odam shunaqangiki, ertangi qishni g'amini bugundan qilyapti. O'zini g'amini emas. Qarang, boquvchisi olimni o'tib ketgan bolalarning g'amini qilyapti-da. Bizga shu yetim bolalarga qilayotgan ehson uchun nima qilgan maqsadi bo'lsa, uni a'lo darajada qilib berishini Allohdan so'raymiz biz endi. Alloh razı olsun. Yurtimizdan tinch bo'lsin, ha. Avvalo yurtimiz tinch bo'lsin. Tinchlikda munosabati bilan shunchalik bo'lyapti ekan.
Assalomu alaykum. Qayerdan keldingiz aka? Norindan. Yana Norindan. Men hozir atayina norinliklar oldiga borib so'z tutgandaqa bo'lyapti. Mana xolis bo'lyapti. Men bu bolani ko'rmaganman avval. Aka taassurotlaringiz bu bo'layotgan ishlar haqida, jarayon haqida. Juda ajoyib ishlar bo'lyapti. Mana akamiz katta ehson boshlabdi. Alloh qabul qilsin. Amin. Hashar eshitib keldik mana. Hop yotibmiz. Bo'lmang. Hammaga Xudo kuch-quvvat bersin. Juda ajoyib ish bo'lyapti. Xalq hasharini xalqimiz sog'ingan ekan aka. Ha. Juda ko'pchilik. Kuch-quvvat bersin. Juda qarang mana ko'zing quvnaydi-da. Ha. Alloh rozi bo'lsin sizlardan ham. Qayerdansiz? Shu mashina olasiz. Voy xayriyat, bag'lashdan ham bor ekan. Aka bu ishlar haqida taassurotlaringiz. Taassurotlarimiz yaxshi, Xudo xolisa shu ehson qilganlarda ham, shunga bosh bo'lganlarda ham Alloh niyatlarimizni niyatlarga yetkazsin. Iloyim. Ataga ham rahmat, bunchalik shu rollarda mana o'ylab bunchalik qilib ehson qildi. Osonmasa? Osonmas. 350 million aytmoq oson holat aka. 3 ta mashinani puli bor, to'g'rimi? Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, sizlarga ham katta rahmat. Xudo kuch-quvvat bersin. Hoji bobo qaydan keldingiz siz? Men Norindan keldim. Voy, yana Norindan, voydon. O'zi Norinliklar yaxshi-da, shuning uchun xo'jaga hurmat qilamiz. Men bu yoqdan hozir nechtasiga tutgan bo'lsam, Hammasi Norinlikman dedim. Norinlikman deb. Men atay birov kelishtirib qo'yganmi bular deyman. Yo'q endi. Necha yoshdasiz? 61daman. 60 o'tdim. Payg'ambar yoshiga ham yeting Xudo Xudoya. xohlasa. Umringiz uzoq bo'lsin. Hasharga keldingiz a? Hasharga keldik. Malades. Taassurotlar haqida. Zo'r. Hoji akam umri uzoq bo'lsin. Sizlarning mana shunday kimki mana shunday xizmat qilayotganlarni, tashkilotchilarda umrlari uzoq bo'lsin. Yaxshi kunlarda hammamizga mana shu hamdard bo'lib turibdi. Men nima deyman endi? Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Iloyim. Umrlari uzoq, rizqlari baland bo'lsin. Kam bo'lmang. Bu odamning ismi Dilshod aka, taksi Anjom bilan bag'lashga qatnaysiz, a? Shundaymi? Bugun ishga chiqmadingizmi? Yo'q, men asharda eshitib chiqmadim. Malades. Mana qarang, haligi xalq hashar deganimizga tirikchilikdan qolib bo'lsa ham maqsadi menimcha savob. Albatta kam bo'lmay. Onangiz umri uzoq bo'lsin, baxtlaringiz yuzga kirsin Xudoya. Aka, bu odam haqida bir fikr bildiring. Mana shu hammasini bitta odam olib bergan. Umri uzoq bo'lsin, aytdi yaxshi niyatlarga yetsin iloyim. Ilohim. Nima uchun yaxshi niyatlarga yetib? Doim sog' salomat el xizmat qilaversin. Taksistlarga ham bir ikki o'zim gapirib ketgan ekan. Mana imkoniyat bo'lib qoldi sizda. Taksistlar charchamasdan ishlayveringlar, yaxshilar. Sizlarning o'rnlaringga mana ishlaymiz, sizlar ayda ishlayveringlar. Bo'ldi. Ular ham xalq xizmatida ular. Xalq xizmatida. Ko'p yashanglar aka, salomat bo'linglar. Hormang hoji bobo, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Necha yoshdasiz? Hozir bir kam yetdi. Bir kam yetimishdi. Menimcha eng yosh ulug' odam siz ekansiz mana shu yerda. Mana shu o'tiraman yoningizga, maylimi? Mayli. Hozir qarasam urinayotdingiz, menimcha charchab qolib o'tirdingiz, ha. Qayerdan keldingiz? Bo'zdan keldim. Bo'zdan. Hasharga keldingizmi? Hasharga keldim. Voy malades. Nima niyatda, nima maqsadda keldingiz? Maqsad endi shu qilayotgan odamning ehsoni umri uzoq bo'lsin, Iloyim. martabalari bundan ham baland bo'lsin. Topganlari yaxshi ko'rgan bo'lsin. Erga qilgan shunchalik niyatlarini Alloh o'zlariga ado qabul qilsin. Aka, bu akamiz mingdan ziyod bolalarga ko'mir beryapti-da. Oson emas, hojiba, to'g'rimi? Oson emas. Hozir bitta odamni boqishi oson. Ana, to'g'ri aytdingiz. Haqiqatda yosh ulug' odamdan bir ajoyib gap chiqadi. Bitta oilani boqishlik, bitta oilaga ko'mir olishlik qanchalik qiyin-da. Bu odam hozir aytdimi haligi mingdan ziyod bolalarga. Shunchalik Yaxshi-da. narsalarni Xudo kuch-quvvat bersin sizga ham. Dam olib ishlang, hojiba, charchab qolmang hozir.
bu jarayon haqida, buni Allohning do'sti, oxiratdan umidi o'ta katta odam qilmasa buni mesela maqtanishga deyin desam, men odam ko'rmaganman. Tanimayman. Siz ham tanimaysiz, to'g'rimi? Unga nima zaril, unaqa emas. Oxiratdan umidi juda katta odamda, u odam kim, qanaqa maqsadi bor? Shuni bir ta'riflab bering. Hozir so'rasam menga ham aytishmadi kimligini. Tanimasa hech kim. Qiyomat kuni aka shu odam bilan yonma-yon turish bizga ham nasib qilsin. Amin. Allohning oldida. Bu inson o'ta ham baxtli inson bo'lsa kerak. Chunki buncha xalqni g'amlaydigan odam bo'lmaydi-da u. To'g'ri. Kamdan kam bo'ladi. Bu katta ish bu. Shuncha mablag'ini sarflab Alloh nimaga yaxshilik qilgan bo'lsa niyatiga yetkazsin. Ilohim. Har bandani shunaqa shu kunlarga yetkazsin aka. Bizda ham suratlarimizda shunaqa insonlar chiqsin. Ilohim, ilohim chiqsin. Shunaqa insonlarni Alloh ko'paytirsin bizni yer yuzida. Shunda sal qiyomat uzoqlashib turadi bizdan. Albatta. Nimaga yaxshi niyat qilgan bo'lsa Alloh o'sha niyatlarga yetkazsin shu odamni. Farzandlardan ham shunaqa iymonli, e'tiqodli, o'ziga o'xshagan boy insonlar chiqsin aka. Ehsonlari hamisha qabul bo'lsin. Mana biz guvohmiz. Allohning oldida biz ham guvohchilik beramiz shu odamni ehsonlariga. Bu hasharlar, bu ehsonlar sizga yoqayaptimi yo'qmi aka? Qanaqa holat bo'layapti? Yaxshi ekan. Yaxshi ekanmi? Yaxshi ekan. Har yil kelasizmi? Ha. Xudo xolisa. Xudo xolisa. Bo'pti aka. Xudo kuch-quvvat bersin. Charchamang. Mana bu hasharchilarni ko'rdingiz. Har yili shuncha ko'mirni bitta odam olib beradi-da. Alloh rozi bo'lsin. Xudo rozi bo'lsinki, 350 millionlarga olib beryapti. 3 ta mashinani qilsin. Shu odam haqida, hasharchilar haqida bir ikki ozlik. Hasharchilar haqida ham men ko'rib juda xursand bo'ldim. Alloh taolo nima deydi? Biz doim o'zimiz gapimiz bor, yaxshi ko'chatda ekkizgan ekan, mevasi zo'r bo'lyapti yildan yilga, xudo xolasa. Alloh taolo mana bu 6 yil bo'lgan bo'lsa, buni xudo xolasa 600 yil, 6000 yilga davomli qilsin. Bu ehson qilgan akani moli davlatini shu ko'mircha tilla bilan Alloh to'ldirib qo'ysin. Amin. Jannatga to'ldirgani aniq. Bu dunyoda ham ota-onasini gunohlarini kechirib jannatga kirgizsin. Shular qatorida shu ishlarimizni Alloh davomli qilsin. Seni ham Xudo onangning umrini uzoq qilsin, o'zingga Xudo uzoq umr bersin. Shu xizmatlarda charchamagin. Xudo xolasa aytyapman-ku. Yaxshi ko'chatda ekdik, yaxshi meva, alhamdulillah. Rahmat. Bu odamni endi ko'pchilik tanimasliklari mumkin. Shu ish boshlangan kuniyoq, boshlangan daqiqadayoq ishtirokchisi shu odamning oilasi va Rustamjon domla birga boshlashgan. Biz endi bularning atrofida, masjid yaqin bo'lganligi uchun bularni shu xizmatdagi etagini mahkam ushlab, astoydil bo'lganimizdan 6 yildan beri Xudo xolisa hech ham kam bo'lganimiz yo'q. Allohu akbar. Biron bir yerimiz bitmay ham qolgani yo'q. Hammasi alhamdulillah. Xudoyo oxiratlarimizga zaxira bo'layotgan bo'lsin. Sizga umringiz uzoq bo'lsin. O'yinligini ham birga Xudo xolisa qilaylik, hammalari bilan. Bu odam endi bizsa noto'g'ri qadam tashlasak, qo'lida kaltagi bor, ko'rinmaydigan. O'sha kaltagi bilan kaltaklab turishadi. Keyin 60 yildan keyin ham 600 yildan keyin ham birga mashina xizmatda turaylik mana. Salomat bo'ling, ko'p yashang. Assalomu alaykum, hormatsizlar. Sobirjon aka, sog'omonmisiz? Hormang endi, mana shu mikrofonni qadaymiz. Sizga nima zarilida shunday chiqib, qiynalib, Ichchosi ham shu savob bo'lib qolarmikan deysiz-da. Sobirjon aka mana bu yoqda bo'ldi. Alloh kuch-quvvat. Har yildan hasharchilar ko'p. Sobirjon aka, mana shu odam haqida, mana shu hasharchilar haqida nima fikrdasiz? Nima taassurotlar? Endi bu taassurot sizga aytsam, mana shu odam ehson qilgandan beri duo qilaman-da. Bu odamda, endi boylarda har xilini ko'rganman. Lekin bunaqasini men ko'rmaganman bu odamni, lekin qoyil qolmasdan iloji yo'q odam. To'g'ri. Tan berishga haqiqiy, ya'ni ehsonli odam ekan. Alloh farzandlarini o'zidan-da boy qilsin. Ilohim. Ha, ko'proq hali ehson qiladigan bo'lsin, boy bor, qilmaydigan boy bor. To'g'ri. Hali ehson qiladigan boy bo'lsin. Farzandlari bu bolalarda ham aytaman, mana hamma kelgan hozir hormonlarning ichidan o'tdim. Hamma ko'p tanish, Alloh kam qilmasin. Ha, shu umid bilan keladi. Men ham umid bilan chiqyapman. To'g'ri, to'g'ri. Shu chiqqan shayga
Avvalo yurtboshimizni tanini sog' qilsin. Shunchalik imkoniyatni bizga yaratyapti. Ha, shularga tarqataver deb beryapti. Tadbirkorlarimizga imkoniyat beryapti, pul bo'lib shuni beryapti. Shuning uchun prezidentimiz aytganimiz, Alloh sizlarga ham mana ko'ngillar sultonini shunday olib borishga shu imkoniyat beryapti. Albatta, albatta. Bizga Alloh u odamni kasal qilmasin. Ilohim. Ha? Adashtirib qo'ymasin. Qilayotgan ishlarini bardavom qilsin. Bu endi bu ukamiz shu endi til ojizda men aytaman, men kecha aytdim, 1 soat duo qilib erta bilan turib. Yo Robbiy, sen buyuksan, ha? Allohga hamma mavjudotni tog'i hamma qaraydi. Shu odamni ko'yniga shu yetimlarni solibdi, o'ziga hamd sanolar bo'lsin. To'g'ri. Sizlarni ham bu qilayotgan ishlaringizni bardavom qilsin. Hali mevali daraxtga tosh otiladi deydi. Shu u odamga ham otilar ehtimol. Alloh panohida asrasin. Amin. Ha, Robbim endi keng qo'lda ochsin. Yo Robbiy. Amin. Avvalo prezidentimizni umrini uzoq qilgin, tanini sog' qilgin. Robbim Alloh mana bizdaqa nogironlarga ham Parvardigorim yordam qilyapti. Patinkamgacha beryapti. Oh Xudo. Ha, qarang prezident patinkamgacha beryapti. Endi shukr qilaman-da. Parvardigar kim nima desa deyveradi, lekin men Allohga hamd sanolar bo'lsin, shunday prezident yaratib qo'yibdi. Ularga qo'shmana sizlarga xizmat qiladigan yetimlarga qilib qo'yibdi. Men juda ham mamnunman. Rahmat, kam bo'lma. Alloh sizlarni ham tanlaringni sog', umrlaringni uzoq qilsin. Allohim hech qaysi xizmat qilganlarni kambag'al qilmasin. Amin. Boy badavlat qilsin, sahiy boylardan qilsin. Robbim o'zingdan begonaga muhtoj qilib qo'ymagin. Amin. O't bolasidan, suv bolasidan, bemahal o'limidan, noo'rin tuhmatdan, manaqa yomon kasalliklardan o'zi asrasin. Hamma xizmat qilayotganlarni. Ular qo'shib sizlarni ham yuzlaringni yorug' qilsin, so'zlaringni keskin qilsin. Alloh taolo qalblarda ko'p to'lib turibdi. Lekin buni chiqarib bo'lmayapti, Xudoyimga o'zi bilib turibdi. Alloh hammalarimizni ikki dunyoda aziz va mukarram qilgan Parvardigor. Sobirjon aka meni bitta narsa juda xursand qildi-da. Kecha kuni bir baliqchilik ukamiz telefon qildi. Akamni hasharchilarni ehsonni qilib bering dedi. Odamlar unisini bunisini bo'lib olyapti. Siz ham qiling desam, anchadir pul berishibdi. Ehsonni o'tkazinglar deb. Keyin qoplarni olib berishdi o'sha ukalarimiz. Keyin bir gapi menga ajoyib bir yaxshi ta'sir qildiki, Husniddin aka Alloh meni ham dedi qodir qilyapti. Xudo xohlasa buyurgan kenglarga o'zimiz tarqatadigan bo'laylik deydi. Shunaqa xursand bo'ldim. Mana shu tumanimizda turib shunaqa deyishdi. Quvonib ketdim. Achi bolalarga ham bir duo qiling, ko'zingizda yoshingiz bilan. Allohim Robbim. Men bu xursand bo'lganim o'zi shayda sizlar chiqqanlaringga xursandman. Amin. Yanada bizni rayonimizda boylar ko'payib, bu yetimlarga, bu jajji go'daklarga bu qishda sovug'ib, mana issiq turadan qilib, mana biz qilamiz deganlar ko'payganidan xursandman. Alloh bularni kam qilmasin. Farzandlarini o'zidan da boy qilsin. Boshqa joylarda ham tarqataylik ko'mirlarni. Boshqa mesela boshqa izboskan bor, qay bo'lsa-da esalarga ham borib yetkazaylik. Allohim shunday qodir qilsinki, sizlarni ham u hozir niyat qilgan odamni ham Allohim hech kam qilmasin. O'zidan da boy qilsin farzandlarini. Dunyoda kambag'al qilib qo'ymasin uka. Boy qilsin. Manaqa yomon kasalliklardan asrab topqaniga umr rizqi Alloh barak bersin. Allohu akbar. Aytganingiz kelsin. Yetim bolalarni o'ylagan kafillar, yetim bolalarni o'ylagan homiylardan Xudo rozi bo'lsin. Alloh ularni qalbiga solmasa, Alloh ularga mehr urug'ini ekmasa, o'ylamaydi. Bo'lmaydi. Shundan qori buni aytaman, men doim aytaman. Hal qurbonlik qilganda ham aytdim. Bu odamlarni Alloh o'zi tanlab olgan, to'g'ri. Puli ko'pdir, qilmaydigan ko'p. Qilyaptimi, Xudoyim tanlaganda. To'g'ri, albatta. Shuning uchun balki yuzini yorug' qiladi bularni. Xudo xolasa bu dunyoda ham, u dunyoda ham Allohim Xudo xolasa hech kam qilmaydi. Men shu kafillarni mana siz o'zingiz kuzatib boraman deysiz-ku. Har seshanba uzluksiz misol deylik, mana hozir salkam 600 taga borib qoldi oilalarimiz. Har seshanba uzluksiz kafillarni bozorlik qilishligi siz aytgandek Alloh ularni tanlab olmasa qo'lidan kelmaydi. Qo'lidan kelmaydi. Men degan boy ham,
men degan baquvvati ham. Baquvvat ham kelmaydi. To'g'risida, Xudo ularga oson qilib qo'ygani uchun bo'layapti. Bo'lyapti. Oson qilmasa bo'lmaydi. Sizdan bitta iltimos bor. Siz menga ko'p martalab tahajjud namozi payti duo jo'natasiz. Endi buni riyo demasin xalqimiz. O'sha paytlarda kafillarda bilaman duo qilasiz, men ham sizga tayinlab qo'yib bir uka sifatida. O'sha odamlarda bu vazifa. Bu vazifa qilib oling sizga. Shogirdni ustozga vazifa. Alloh salomat Shu sizga vazifa. Bu ko'mir bergan odamni shuqacha duo qilaman. Lekin kafillarda ham duo qilaman. Duo qiling, duo qiling. Uy qurganlarda o'zim uyg'onib ketaman, Xudo uyg'otadi meni. Iloyim. Ishoning, Xudo uyg'otadi. Birov meni namozga bunday qilmaydi. Shunda uyg'onib ketaman. Turib tayammumni qilib, chiroyli qilib duo qilaman. Kafillarda ayniqsa kam bo'lmang. Men doim yaxshi ko'rganman. Sabab shu oiladan ortqizib qilish oson emas. Oson emas, oson emas. Sizga vazifa. Bo'ldi, men vazifa. Tushundingizmi? Bo'ldi, ko'rishamiz. Alloh Hurmatli hasharga kelganlar, hurmatli bizni ijtimoiy tarmoqda kuzatib boruvchi do'stlar, hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Hammalaringga bizni tayinlaydigan tayinlovimiz borki, mana hammasini takliflarni, so'rovlarni mikrofon tutgan holda so'rab oldik. Hammasi o'sha akamizni, ko'mir olib bergan ehson qilgan akamizni chin dildan, qalbidan duo qilyaptiki, Xudoya bularning duosini Alloh ijobat qilsin. Bu joyga hasharga kelganlarning ham maqsadi bitta. Ertaga qiyomat kunida Rasululloh alayhisalomga qo'shni bo'lib qolsam deydi. Xalqimiz xalq hasharini sog'inganligini mana bitta isbot o'laroq yuzlab odamlar keldi. Har yil abidgacha bo'lardiki, bu yil 11 dan endi o'tyapti, o'sha ishimiz tugadi. Azizlarim, bu ehson qilgan, ko'mir olib bergan akamni sizlar uylarda o'tirib duo qilinglarki, sizlarning duolaring ijobat bo'lishligi aniq. Sababi bir mo'minda haqqiga duo qilsa ijobat bo'ladi deydi. Akamiz ham umrlari uzoq bo'lsin. Xudoya rizqlari baland bo'lsin. Bolalaringiz ham o'zingizga o'xshagan, o'zingizdan ham yaxshiroq bo'lsin Xudoya. Sizda o'ylagan maqsadingiz shundayki, Xudo xolisa yetim bolalarni o'ylasam, Alloh meni o'ylasa-yu ertaga qiyomatda Rasululloh alayhisalomga jannatda qo'shni bo'lsam deysiz. Ilohim jannatda Rasulullohga qo'shni bo'ling. Ashitda ham hasharchilarda, xizmatda turganlarda kelinglar ukalar deb chaqirib oling oldingizga. Sizga bizni tayinlaymiz shu akajon, salomat bo'ling. Har yili mana 6 yildan beri olib berayotgan bo'lsangiz, 60 yildan keyin ham Alloh qodir qilsinki, olib berib yuring aka. Yaxshilik kunlarda ko'rishaylik. Hozir bunday men masjid tursam, unda ishlaysiz. Ha, ozgina qoldi yigitlar. Allohu akbar. Tugadi mana nihoyat. Tovoqqa o'tinglar, tovoqqa ham artishga.